hurmatli talabalar <laughs> bugun ko'radigan <laughs> mavzuyimiz yettinchi ma'ruza temir <laughs> yo'l infratuzilmasi uchun xavflarni baholash metodikasi uchta rejaga bo'lganmiz birinchisi asosiy tushunchalar <laughs> va atamalar <laughs> ikkinchi risklarni boshqarish jarayonining metodologiyasi uchinchisi risklarni ya'ni xatarlarni baholash bosqichi asosiy tushunchalar va atamalar risk tahlili nima riskning manbalarini va miqdor bahosini aniqlash uchun ma'lumotlardan tizimli ravishda foydalanish xavfsizlik yo'l qo'yib bo'lmaydigan riskning ya'ni qabul qilinishi mumkin bo'lgandan ortiq riskning mavjud emasligi ehtimollik bu voqea sodir bo'lishi mumkin bo'lgan o'lchov infratuzilma egasi mulk yoki boshqa huquq asosida infratuzilishga ega bo'lgan va shartnoma asosida undan foydalanish bo'yicha xizmatlar ko'rsatadigan yuridik shaxs yoki yakka tartibdagi tadbirkor tashqi risk temir yo'l transporti faoliyatiga hamda jamiyat va atrof muhitga ta'sir bilan bog'liq bo'lgan murakkab risk ichki risk temir yo'l transporti faoliyatini yo'lovchilarga temir yo'l ishchilariga infratuzilma va harakat tarkibi ekspluatatsiyasiga ta'sir qilishi shuningdek temir yo'l transporti sohasidagi faoliyat subyektlari tomonidan foyda yo'qotish bilan bog'liq bo'lgan murakkab risk riskni boshqarish jarayoni quyidagilarni o'z ichiga oladi sanab o'taman ta'sir ko'lamini aniqlash risk mezonlarini aniqlash riskni aniqlash identifikatsiyalash chastotani tahlil qilish oqibatlarini tahlil qilish risk darajasini aniqlash riskni baholash va riskni monitoring va tahlil qilish riskni baholashning asosiy natijalari bularga riskning tavsifi va uning odamlar infratuzilma va harakatlanuvchi tarkib atrof muhitga ta'siri qaror qabul qiluvchilarga zarur ma'lumotlarni taqdim etish alternativ infratuzilma obyektlari va harakatlanuvchi tarkib yoki texnologiyalarga xos bo'lgan risklarni taqqoslash risklar va noaniqlik shartlari to'g'risida ma'lumot almashish muhimliklarni belgilashda yordam berish sodir bo'lgan voqealarni o'rganish natijalari bo'yicha xavfli hodisalarning oldini olishga yordam berish risk bo'yicha ishlashda maqbul usullarni tanlash foydalanishga yaroqsiz bo'lgan uskunalarni yo'q qilishda risklarni baholash riskni baholash uchun quyidagi ma'lumotlarni aniq belgilash va axborotlarni to'plash kerak bo'ladi tashkilotning maqsadlari va faoliyatining omillari qabul qilinishi mumkin bo'lgan risklar darajasi shuningdek qabul qilinadigan darajadan oshadigan risklarni boshqarish usullari tashkilotning biznes jarayonlarida riskni baholashning integratsiya yo'llari risklarni baholash usullari va ularning risk boshqarish jarayonidagi o'rni riskni baholash uchun mavjud manbalar hisobot berish va riskni baholash natijalarini ko'rib chiqish usullari ushbu sxemada hayotiy siklning bosqichlarida risklarni resurslarni boshqarish va ishonchlilikni tahlil qilish ko'rsatilgan bunga ta'sir qiluvchi omillar hayotiy siklning qiymati xavfsizlik ishonchlilik hayotiy siklni boshqarish ishlab chiqarishdagi tejamkorlik ko'rsatilgan va o'z navbatida bu sanab o'tilganlarga ham ta'sir qiladigan omillar ko'rsatib o'tilgan yaqindan tanishingiz mumkin ikkinchi o'quv savolimiz riskni boshqarish jarayonining metodologiyasi riskni boshqarish metodologiyasi quyidagi tamoyillarga javob berishi kerak riskni boshqarish metodologiyasi demak risk bilan bog'liq bo'lgan qaror iqtisodiy jihatdan oqilona bo'lishi va temir yo'l transportini tashkil etishning moliyaviy xo'jalik faoliyati natijalariga salbiy ta'sir ko'rsatmasligi kerak riskni boshqarish o'zbekiston temir yo'llari aksiyanerlik jamiyati korporativ strategiyasining bir qismi sifatida amalga oshirilishi kerak riskni boshqarish jarayonida qarorlar zarur bo'lgan ishonchli ma'lumotlarga asoslanishi kerak riskni boshqarish jarayonida qarorlar temir yo'l transportida tashkillashtiriladigan muhitning obyektiv xususiyatlarini hisobga olish kerak riskni boshqarish tizimli bo'lishi kerak riskni boshqarish qabul qilingan qarorlar samaradorligini joriy tahlilini va foydalanilgan risklarni boshqarish prinsiplari va usullari to'plamini tezkor tuzatishni o'z ichiga olishi kerak ushbu sxemada riskni boshqarish jarayoni aks etgan risklarni boshqarish jarayonida uning individual bosqichlarini hujjatlashtirish muhimdir odatda amalga oshiriladigan risklarni baholashdagi hujjatlashtirish bosqichida risklarni baholash bo'yicha hisobot shakli katta ahamiyatga ega risklarni baholashni hujjatlashtirish kelajakda to'plangan ma'lumotlardan risklarni qayta ishlash risklarni kamaytirish uchun xarajatlar smetasi va boshqa bir qator omillar uchun foydalanishga imkon beradi mavjud risklarni boshqarish uchun risklarni boshqarish jarayonini tashkil etishning uslubiy prinsiplari alohida bosqichlarni ketma ket amalga oshirishga taniqli bo'lgan va amaliy yondashuvlar qo'llanilgan protseduralar va qadamlar usullar texnologiyalar tashqi va ichki ma'lumotlarga ega bo'lgan sharoitlar va obyekt yoki jarayon to'g'risida mavjud ma'lumotlardan foydalanishga asoslangan riskni boshqarish jarayonida uning individual bosqichlarini hujjatlashtirish muhimdir odatda riskning bahosini hujjatlashtirish bosqichida riskning bahosi bo'yicha amalga oshiriladigan hisobot shakli katta ahamiyatga ega riskning bahosini hujjatlashtirish kelajakda to'plangan ma'lumotlardan riskni qayta ishlash riskni kamaytirish uchun xarajatlar smetasi va boshqa bir qator omillar uchun foydalanishga imkon beradi mavjud riskni boshqarish uchun riskni boshqarish jarayonini tashkil etishning uslubiy prinsiplari alohida bosqichlarni ketma ket amalga oshirishga taniqli bo'lgan va amaliy yondashuvlar qo'llanilgan protseduralar va qadamlar usullar texnologiyalar tashqi va ichki ma'lumotlarga ega bo'lgan sharoitlar va obyekt yoki jarayon to'g'risida mavjud ma'lumotlardan foydalanishga asoslangandir uchinchi o'quv savolimiz riskni boshqarish bosqichlari ushbu sxemada riskni boshqarish bosqichlarining o'zaro bog'liqligi ko'rsatilgan riskni baholash bosqichida xavflar identifikatsiyalanadi risk qiymati baholanadi va risk kriteriyalarini belgilovchi belgilangan mezonlar qiymatlar bilan taqqoslanadi risk baholangandan so'ng riskni qabul qilish yoki qilmaslik to'g'risida qaror qabul qilinadi agar risk qabul qilinmasa uni kamaytirish maqsadida qayta ishlash amalga oshiriladi agar qoldiq riskning qiymati uni qayta ishlashni amalga oshirgandan keyin qabul qilinmasa unda riskning bahosi va riskni qayta ishlash bosqichlari yoki faqat riskni qayta ishlash bosqichi takrorlanadi riskni boshqarish bosqichi riskni boshqarish strategiyasini shakllantirishga imkon beradigan asosiy bosqichdir riskning bosqichini aniqlash bosqichining asosiy qismi bu riskni boshqarish jarayonida alohida o'rin tutadigan va xavflarni kamaytirish samaradorligini belgilaydigan riskni tahlil qilish protsedurasidir infratuzilma obyektlari va harakatlanuvchi tarkibning hayotiy sikli turli bosqichlarida risk tahlilining aniq maqsadlari o'zgarishi mumkin ishni loyihalash arafasidagi bosqichida yoki loyihalashda risk tahlilini maqsadi quyidagilar bo'lishi mumkin xodimlar aholi moddiy obyektlar atrof muhitga ta'sir etuvchi omillarning ta'sirini hisobga olgan holda xavflarni aniqlash va risk qiymatlarini baholash taklif etilayotgan yechimlarning maqbulligini tahlil qilishda natijalarni hisobga olish va atrof muhit xususiyatlarini hisobga olgan holda jihozlar moslamalarni joylashtirish uchun maqbul variantlarni tanlash xavfli vaziyatlarni bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar texnologik reglamentlar va rejalarni ishlab chiqish uchun ma'lumotlar berish loyiha konstruktorlik takliflarining turli variantlarini baholash rekonstruksiya qilish va foydalanish bosqichida risklarni tahlil qilishdan maqsad quyidagilar bo'lishi mumkin obyektning ish sharoitlarini tegishli xavfsizlik talablari bilan taqqoslash asosiy xavf xatarlar to'g'risidagi ma'lumotlarni aniqlashtirish me'yoriy talablarni asoslash yoki o'zgartirish bo'yicha litsenziyalash masalalari bo'yicha sog'liqni saqlash xavfsizlikni tekshirish davriyligini belgilash bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqish va hokazo rekonstruksiya qilish va foydalanish bosqichida riskni tahlil qilishdan maqsad quyidagilar bo'lishi mumkin obyektning ish sharoitlarini tegishli xavfsizlik talablari bilan taqqoslash asosiy xavf xatarlar to'g'risidagi ma'lumotlarni aniqlashtirish me'yoriy talablarni asoslash yoki o'zgartirish bo'yicha litsenziyalash masalalari bo'yicha sog'liqni saqlash xavfsizlikini tekshirish davriyligini belgilash bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqish texnik xizmat ko'rsatish va foydalanish bo'yicha qo'llanmalarni hamda xavflarni cheklash rejalarini takomillashtirish tashkiliy tuzilishdagi o'zgarishlar effektini amaliy ish usullari va texnik xizmat ko'rsatkichini xavfsizlik ko'rsatkichlari bo'yicha baholash foydalanishdan to'xtatish yoki foydalanishga topshirish bosqichida risklarni tahlil qilish maqsadi quyidagilar bo'lishi mumkin xavflarni aniqlash va ularning oqibatlarini baholash foydalanishdan to'xta